Shundoq pirogni teshib, bo'ktirib tashladi. Shuncha masallig'i uvol qildi deyishga shoshilmang. Shu videoni oxirigacha ko'ring. Natijasi sizni hayratda qoldiradi. Videoni ko'rganingiz uchun umuman afsuslanmaysiz. Idishimizga 1 stakan sut, 1 stakan o'simlik yog'i, 6 ta tuxumni chaqib olamiz. 375 gramm shakar, 50 gramm kakao va 1 osh qoshiqqa to'la разрыхлитель ni qo'shamiz. 375 gramm un solamiz. Man oliy navli, oilamiz bilan sevib ishlatadigan Oltin don unlaridan foydalandim. Венчик yordamida bir xil massa bo'lgunicha yaxshilab aralashtiramiz. Yog'langan qolipimizga quyamiz va 180 gradusda 40 minut davomida pishirib olamiz. Bu pirogni eng asosiy va ajralib turadigan siri uni пропитка siropida. Пропитка siropi uchun 750 ml iliq sut, 1 stakan o'simlik yog'i, 50 gramm kakao va 1 stakanda to'la shakar solamiz va uni ham yaxshilab bir xil massa bo'lgunicha aralashtiramiz. Pirogimiz pishib chiqqandan keyin issiqligida, sovutmasdan shunaqa teshikchalar qilib olamiz va siropni ham pirog issiq bo'lgan holida quyishimiz kerak. Ana o'shanda o'ziga siropni yaxshi shimib oladi. Пропитка qilib bo'lgandan keyin xohishga ko'ra bezatishimiz mumkin. Men shokolad pastasi, meva va yong'oqlar yordamida yasatib oldim. Bu pirogdan bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ring. Retsept sizga yoqqan bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hali bundan ham qiziqarli va креативный retseptlarimni hammasi oldinda. Endi to'g'risini ayting, bu videoni ko'rganingiz uchun afsuslandingizmi, yo'qmi? Agar afsuslanmagan bo'lsangiz, ekranni ikki marta bosib, yurakchani qizartirib qo'ying.